Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalari tafsiloti YouTube'ning Davr 24 informatsion dasturida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Xush xabar. Sharq poyezdi qatnovi 21 avgustdan yo'lga qo'yildi. Afg'onistonda o'zbekistonlik temir yo'lchilar hujumga uchradi. O'zbek san'ati qirolichalaridan biri Saida Rametova og'ir kasallikka chalindi. Tezkor xabar. Ozodbek Nazarbekov mehnat muhojirlari va jamoatchilikka murojaat qildi. Prezident yoshlar daftari va ayollar daftari ro'yxatini shakllantirishni buyurdi. Alisher Shodmonov sog'ayib ishga qaytdi. Mahsulot qachon arzon bo'ladi? Sharoit yaratsak. Prezident Bektemir tumaniga keldi. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti dasturimiz davomida. Saida Rametova og'ir kasallikka chalindi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova og'ir xastalikka chalindi. Bu haqda jurnalist Shohira Hamro o'zining Facebook'dagi sahifasida ma'lum qildi. O'zbekiston xalq artisti unvonini allaqachon xalq berib bo'lgan sevimli aktrisamiz. Qarindoshdan da qadrdon opam Saida Rametova ayni paytda Turkiya davlatida bo'lib turibdilar. Opa o'zbek tomonining buyurtmasiga ko'ra turk kinoijodkorlari tomonidan suratga olinayotgan Jaloliddin Manguberdi serialida band edilar. Katta casting sinovlaridan o'tib, turk kinoijodkorlarining nazariga tushgan va ayni kunda serialdagi salmoqli rolni ijro etishga taklif etilgan Saida Rametova Istanbulda jiddiy betob ekanligini bilib qolibdilar. Turk shifokorlari operatsiyani va undan keyingi ximiya muolajalarini Istanbulda olishni taklif qilishsa-da, opa vatanga qaytishni, boshiga tushgan sinovli kunlarni oilasi, muxlislari yonida kechib o'tishga qaror qilibdilar. Bugun juma, xayrli kun. Opa, sizu bizning duolarimizga har qachongidanda muhtoj. Duo qiling azizlar, yaratgan Saida opaga o'zi shifo bersin. Zero ko'pchilikning duosi ijobat bo'ladi, deyishadi-ku. Ilohim, bu sinovlaringni yengib o'tishda bandanga o'zi kuch-quvvat, sabr ber, deb yozadi jurnalist. Davr 24 informatsion dasturi jamoasi aktrisaga salomatlik tilab qoladi. Sharq poyezdi qatnovi 21 avgustdan yo'lga qo'yiladi. Toshkent-Buxoro-Toshkent yo'nalishidagi yo'lovchi poyezdi qatnovi 20 avgustdan qayta tiklanadi. 21 avgustdan Toshkent-Buxoro-Toshkent yo'nalishida Sharq yo'lovchi poyezdi harakati yo'lga qo'yiladi. Bu haqda Transport vazirligi axborot xizmati xabar berdi. Shuningdek, 2020 yil 25 avgustdan Termiz-Sariosiyo-Termiz hamda Navoiy-Yangi Zarafshon-Navoiy, 28 avgustdan esa Navoiy-Buzov Navoiy yo'nalishlarida shaharlar aro poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yiladi. Yo'lovchilar chiptalarni temir yo'l kassalaridan shuningdek onlayn tarzda ham xarid qilishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, 20 avgustdan boshlab mahalliy yo'nalishlarda qatnovchi bir qator yo'lovchi poyezdlar qatnovi qayta tiklanishi, 22 avgustdan boshlab shaharlar aro elektropoyezdlar qatnovi qayta yo'lga qo'yilishi haqida ma'lum qilingan edi. Ozodbek Nazarbekov jamoatchilikka murojaat qildi. Qanday takliflaringiz bor? O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov Instagramdagi sahifasi orqali jamoatchilikka murojaat qildi. Ma'lumki, aynidan xorijda mehnat qilayotgan hamyurtlarimiz uchun munosib shart-sharoitlar yaratish va ular bilan tizimli ishlash yuzasidan tegishli chora va tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shunday ekan, chet elda mehnat qilayotgan fuqarolarimizning madaniy-ma'rifiy ehtiyojlarini aniqlash, ularga ma'naviy ko'mak berish, turli madaniy tadbirlar tashkil etish, ularning vatan so'ng'ichlari o'rnini to'ldirish har birimiz uchun muhimdir. Aziz yurtdoshlar, bu borada qanday takliflaringiz bor? Fikr va mulohazalaringizni bildiring. Unutmang, bildirilgan har bir taklifingiz biz uchun qadrlidir, deb yozadi Nazarbekov. Alisher Shodmonov ishga qaytdi. Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov sog'aydi va odatdagidek o'z ish faoliyatini davom ettirmoqda. Bu haqda vazirlik matbuot xizmati xabar qildi. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida davolash muolajalarini olayotgan haqida avval xabar bergan edik. Shifokorlar sa'y-harakati bilan salomatligi tiklangan vazir odatdagidek o'z ish faoliyatini davom ettirmoqda, deyiladi Sog'liqni saqlash vazirligi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi xabarda. Eslatib o'tamiz, 30 iyul kuni Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida statsionar sharoitda rejali davolash muolajalarini olayotgani, bemorning ahvoli qoniqarli ekanligi haqida xabar berilgan edi. Keyinroq bosh vazirning ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Behzod Musayev zimmasiga sog'liqni saqlash vaziri vazifasini vaqtincha bajarish yuklatilganligi ma'lum qilingandi.
Afg'onistonda o'zbekistonlik temir yo'lchilar hujumga uchradi. Kecha 20-avgust kuni Afg'onistonning Balx viloyatida Sug'diyona Trans shoba korxonasi vakillariga qurolli hujum uyushtirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Balxda noma'lum shaxslar O'zbekiston fuqarolarining avtomobiliga hujum qilgan. Natijada bir o'zbekistonlik yaralangan, afg'onistonlik harbiy esa vafot etgan. O'zbekiston fuqarosi Xayraton O'zbekiston temir yo'l loyihasi xodimi bo'lgan. Politsiyaning ma'lumot berishicha, otishma Balx viloyatidagi Xayraton qishlog'ida yuz bergan. Mazkur hodisani kecha 20-avgust kuni O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov va Afg'oniston tashqi ishlar vaziri Xanif Atmar telefon muloqoti chog'ida muhokama qildi. Xanif Atmar mamlakatning vakolatli organlari tomonidan voqea tafsilotlari sinchkovlik bilan tekshirilayotganligi va unga aloqador shaxslar javobgarlikka tortilishini ta'kidladi. O'zbekiston tomoni Afg'onistonda faoliyat yuritayotgan O'zbekiston kompaniyalari va korxonalari xodimlari uchun xavfsizlik choralari kuchaytirilishini so'radi. Suhbat davomida Afg'oniston tashqi ishlar vazirining O'zbekistonga bo'lajak tashrifining kun tartibi va tashkiliy jihatlari ko'rib chiqildi. Muloqot davomida energetika va transport kommunikatsiya sohalaridagi hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Mahsulot qachon arzon bo'ladi? Sharoit yaratsak. Prezident Bektemir tumaniga keldi. Pandemiya tufayli vaqtincha to'xtab qolgan korxonalar o'z faoliyatini tiklay boshladi, lekin ular yana to'liq quvvatga chiqishi uchun vaqt va rag'bat zarur. Prezident Shavkat Mirziyoyevning qator farmonlari va videoselektor yig'ilishlarida bu borada aniq vazifalar belgilanib, izchil amalga oshirilmoqda. Davlat rahbari bugun Toshkent shahrining Bektemir tumaniga safarini boshlab, u yerda bajarilayotgan ishlar, sanoat korxonalari faoliyati bilan tanishmoqda. Prezident dastavval Bektemir metal konstruksiyalari mas'uliyati cheklangan jamiyat zavodiga bordi. Loyihaning umumiy qiymati 48 million dollar bo'lib, 2018-yilda ishga tushirilgan. Korxona yiliga 65 ming tonna ruxlangan metal, 1600 km yo'l to'siqlari, 130 ming tonna payvandlangan quvur va 30 ming dona yoritish ustuni ishlab chiqarish quvvatiga ega. Metal konstruksiyalari issiq haroratda ruxlash Italiyaning Bisol SPA uskunalarida xalqaro me'yorlar va sifat standartlari darajasida amalga oshirilmoqda. Bunday mahsulotlar chidamliligi, ko'rimliligi va o'rnatish jarayonida qulayligi bilan afzal. Shuningdek, bu yerda Xitoy Janubiy Koreyadan keltirilgan zamonaviy texnologiyalar o'rnatilgan. Korxonada jami 375 nafar muhandis va ishchi mehnat qilmoqda. Prezidentimiz ishlab chiqarish jarayonini ko'zdan kechirib, mutasaddilarga qo'shimcha ko'rsatmalar berdi. O'zbekistonda yoshlar daftari va ayollar daftari ro'yxatlari ham tuziladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 20-avgust kuni tadbirkorlikni hududlardagi qo'shimcha imkoniyatlar hisobiga rivojlantirish masalalarida yig'ilish o'tkazdi. Unda ishsiz yoshlar va xotin-qizlar bandligini ta'minlash haqida ham so'z bordi. Bosh vazir o'rinbosarlariga ularni talab yuqori bo'lgan kasblar va tadbirkorlikka o'qitish, shu asosda biznesini yo'lga qo'yishda moliyaviy qo'llab-quvvatlash tartibini joriy etish vazifasi yuklatildi. Bu ishlarni tizimli amalga oshirish maqsadida mamlakatimizda joriy etilgan temir daftarlar singari ishsiz yoshlar bo'yicha alohida yoshlar daftari, ishsiz va boquvchisiz xotin-qizlar bo'yicha alohida ayollar daftarlari ro'yxatlar shakllantirilib, har biri bilan yangi tizim, yangicha tartibda manzilli ishlash muhimligi ta'kidlandi, deyiladi Prezident matbuot xizmati xabarda. Eslatib o'tamiz, avvalroq oltin daftar reyestri ham shakllantirilishi, unga xorijdagi salohiyatli vatandoshlar, potensial investorlar, nufuzli universitetlar professorlari va xalqaro tashkilotlarda ishlovchi o'zbekistonliklar kiritilishi ma'lum bo'lgan edi. Kim Chen In ayrim vakolatlarini kichik singlisiga bermoqda. Shimoliy Koreyaning 37 yoshli yetakchisi Kim Chen In o'zining ayrim vakolatlarini kichik singlisi Kim Yo Chjonga berdi. Ta'kidlanishicha, Koreya ishchilar partiyasi markaziy qo'mitasida bo'lim boshlig'ining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlayotgan Kim Yo Chjon endilikda bevosita umumdavlat ishlari bilan mashg'ul bo'ladi. U Pxenyanning Washington va Seul bilan munosabatlari bo'yicha ham ish yuritadi. Razvedka xizmati ma'lumotlariga ko'ra, Kim Yo Chjon Shimoliy Koreyada ikkinchi raqamli yetakchi hisoblanadi, lekin Kim Chen In uni hali o'z vorisi sifatida rasman belgilamagan. Ayni damga qadar olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat. Voqealar rivojini YouTube ning Davr 24 informatsion dasturida kuzating. Salomat bo'ling.